Mamlakatda Coca-Cola sotish va sotib olish man qilingan shaharda birorta ham svetoforlar o'rnatilmagan. Davlatda jinsi shim kiyish man qilingan. Bugun sizlarga ajabtovur taqiqlarga ega bo'lgan Shimoliy Koreya haqida qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Shimoliy Koreyadagi ommaviy axborot vositalari butun davlat tomonidan boshqariladi. Bu esa hukumatga o'z fuqarolarini nazorat qilib borishga imkon beradi. Fuqarolar tomosha qilishlari mumkin bo'lgan faqatgina to'rtta telekanal mavjud. Ularning ikkitasi faqatgina dam olish kunlarida efirga chiqsa, qolgan kanallar esa faqat kechki payt tomosha qilishingiz mumkin. Shimoliy Koreyada ayollar uchun qonunan ruxsat etilgan 18 xil, erkaklar uchun esa 10 xil soch turmagi mavjud. Shimoliy Koreyada ko'k jinsi shim kiyish qonunan taqiqlangan. Shimoliy Koreyada Coca-Cola sotish va sotib olish taqiqlangan ikki davlatning biri hisoblanadi. Ikkinchisi esa bu Kuba davlati. Mamlakatda cho'chqa kalendari amal qiladi. Kalendar davlatni 1948-1994 yillarda boshqargan Kim Ir Sinning tug'ilgan yili 1912 yildan boshlab hisoblangan. Ayni vaqtda davlatda 111 yil hisoblanadi. Davlat qonunida 3 avlodni jazolash mavjud. Buning ma'nosi shuki, kimdir qamoqqa tushsa, u bilan butun oilasi qamoqqa ketadi. Keyingi 2 avlod esa qamoqda tug'iladi va butun umrini shu yerda o'tkazadi. Mamlakatdagi har bir uy xo'jaligi va biznes obyektlarida radio o'rnatilgan. Bu hukumat tomonidan nazorat qilinadi va uni o'chirish taqiqlangan. Kim Chen Ir vafot etganidan so'ng minglab fuqarolar qamoqqa olingan. Ular dohiyning vafotida kam yig'laganlikda ayblangan. Birinchi davlat rahbari har yili mamlakatga 763 ming dollar miqdoridagi konyaklarni olib kirgani ma'lum bo'lgan. Mamlakatda saylov har yili 5 yilda o'tkaziladi, ammo byulletenlarda faqatgina bitta insonning ismi aks ettiriladi. Buni fahmlash kerakki, mamlakatda yakka xushoqlik hali ham davom etmoqda. Yo'llarda birorta ham svetoforlar o'rnatilmagan. Shahar ichida avtomobillar harakatini politsiya xodimlari nazorat qiladi, ammo yo'llarda kuchli trafik kuzatilmaydi ham, chunki transport vositalariga faqatgina harbiylar egalik qilishlari mumkin. Keltirib o'tgan ma'lumotlarimiz albatta sizlar uchun qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bizdan uzoqlashmang, omon bo'ling.